Assalomu alaykum, akalar, hammaniga. Yangi lokatsiyamiz Yangiqo'rg'on центр i, soliq binosini oldi. Bu tomon ketish Iskavot, Navkent, O'q Yer, Nanagacha ketadigan yo'l. Yangi lokatsiyamizda barcha turdagi balon, akkumulyatorlarimiz оптом narxda, ulgurji narxda qilib qo'ydik. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, aloqa chiqaverasizlar, qolgan ichkari olamiz. To'xtatib tushadimi? Assalomu alaykum, jigarlar, hammaniga. Yangiqo'rg'ondamiz. Barcha turdagi balon, akkumulyatorlarimiz bor. Damas, Nexia, Matiz, Spark, Lacetti, Gentra, 12, Tracker, jamiki qanaqa texnikalar bo'lsa, barcha turdagi balonlarimiz bor. Sifatli, tozasi. Shaharga tushib chiqaylik, radarga tushib qo'yamiz, полоса ni bosib qo'yamiz bo'lmaydi. Sheydan olasiz, garantiyasini ham sheyda qabul qilib olasiz. Shuni o'litganlar, qidirayotganlarga jo'natib qo'ying. Bahodir, Tamboyga jo'natib qo'ymasangiz bo'lmaydi, mana shu yangilik kelgan balonlarimiz, archa balonlarimiz va keyin akkumulyatorlarimiz. Akkumulyatorlarimiz ham barcha turdagilari bor. Akkumulyatorlarimiz sifatli akkumulyatorlar. Qozog'iston akkumulyatori, Jizzax akkumulyatori, Uchin akkumulyatori, Toshkent, Koreya va Xitoy, barcha turdagi akkumulyatorlarimiz bor. Qanaqa texnikangiz bor sizda, jigar? Traktormi, Zilmi, Kamazmi, Damazmi, Furagami, UPSgami, jamiki akkumulyatorda muammosi yo'q. Shu sifatli narsalarni qilib beradi deb sizlarni oldingizga keldik biz. Yangiqo'rg'onda uzuni центр joyidamiz. Shaharga tushib chiqali bo'lmaydi, oshnolar bilan o'tijam, shu yerda uzun ulpatlar ichida vaqtingni o'taveradi. Sifatli narsani beramiz, garantiyasini qilib beramiz. Barcha turdagilarni ishonchli. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, murojaat uchun telefonlarimiz 93 366 4 0 90 596 4 8. Sifatli narsani qilib beradi, jigar. Qidirib yurma. Men Jiguliga balon kerak edi. Bozordan oldim, brak chiqib qoldi, shu yerga tushib chiqadi deb o'tirmaysiz. Shu yerda o'zingiz ishingiz teg gap kelib qo'yganda shuni olib ketish qiyinmi shuni? Kelasiz, olasiz, tamom, ish bitadi. Kim shunaqa balonlar qidirayotgan bo'lsa, akkumulyator qidirayotgan bo'lsa, ana jo'natib qo'yinglar. Inim, aloqadamiz 93 366 4 0 90 596 4 8. Ish vaqtimiz ertalab soat 8 dan kechqurungi 8 gacha. Aloqa chiqaverasizlar. Hammaga salom.